assalomu alaykum qadrli mirzaahmedova kanali a'zolari assalomu alaykum ushbu karantin kunlarida qanoat sabr farzandlar bilan bir uyda jamuljam cəm bo'lib bir dasturxon ustida o'tirganda tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan yo'nalishda bir ilm bermoqchiman umuman olganda bolalar dunyoni o'rganyapti hali har bitta hayotdagi vaziyatga o'z uz qarashi o'zini fikri o'zini endi en shunaqa vaziyatda qanaqa tutishim kerak degan e, mustaqil o'zligi e, paydo bo'lishi kerak mana shu joyda e, bola agressiv bo'lishi mumkin umuman olganda odamlar ikki xil bo'ladi mehrni biladigan odamlar va mehrni o'rganayotgan odam ularni farqi nima ularni farqi quyidagicha mehrsiz aql bu ayyorlik mehrsiz tarbiya bu tanqid qilaverib yomon tarafini ko'raverish mehrsiz hukmdorlik bu zo'ravonlik mehrsiz mas'uliyat bu bo, um, boshqalarni erishgan uh, yutug'ini tan olmaslik mehrsiz salom bu mulozamat mehrsiz boylik bu qizg'anchiqlik mehrsiz reja befoyda yaxshilikka xizmat qilmaydigan pul jamlanmasi umuman olganda har bitta yo'nalishni osongina tahlil qilib berish nimaga ayor sizga yaxshilik tilamayapti chunki mehr rahm tuyg'usi shakllanmagan demak farzandlaringizga mehr tuyg'usini shakllantirish bu sizni ertangi kuningiz ya'ni mehrli tarbiya bu buyuk inson tarbiyalash mehr deganda nima bo'lsa ham ho'p deyish mehrmi yo'q mehr deganda aytgan narsasini sotib olib beraverishmi yo'q mehr deganda boshqalardan ko'proq narsaga erishish uchun imkoniyat yaratib berishmi yo'q mehr bu farzandni kim ekanligini unda qanaqa iqtidor bor ekanligini to'g'ri aniqlab o'sha iqtidorini hurmat qilib shuni asosida farzand bildirayotgan fikrlarini tahlil qilishga o'rgatish ya'ni uni fikri nimadan kelib chiqadi u uni ichki dunyosidan kelib chiqadi ichki dunyosi nimadan paydo bo'ladi ichki dunyosi yaratgandan kelgan sifatlardan paydo qanaqa sifatlar bo'lishi mumkin bolada qaysidir bola adabiyotga qaysidir bola mantiqqa qaysidir bola qo'l mehnatiga qaysidir bola aql mehnatiga qaysidir bola aniqlikka qaysidir bola esa kashf qilishga umuman olganda hech qachon -ka kaktusdan xurmoni hosilini kutolmaysiz birinchi o'rinda farzandingizni kim ekanligini qaysi sohaga iqtidori borligini ko'rib chiqishingiz sinashingiz so'rashingiz kerak endi masalan adabiyotni yoki muzikani yaxshi ko'ryapti bu degani matematikani bilmay qo'yaversinmi yo'q qilmagin buni yaxshi qilolmayapsan deyish kerakmi yo'q albatta ammo o'ta qiynamaslik kerak chunki bu bolada matematikaga ixtidor yo'qmi boshqalarga o'xshab aniq tezlikda mantiqan fikr ishlar lekin o'sha matematikani aniq juda judayam tezlikda bila oladigan bola insho yozishga qiynaladi shuning uchun farzandni kuchli taraflariga shunaqa urg'u berishingiz kerakki ko'proq yuklama berishingiz kerak kuchsiz taraflarini esa tashlab qo'yma bolaga o'rgatishingiz kerak pul muomalasini yo'q senga shu pul yetadi katta pul kerak emas deb emas pul qayerdan keladi uni qanaqa qilib xarz qilishadi uni qanaqa kuchi bor orzularga pulni ahamiyati bog'liqligi qanaqa pulni yig'ish nima degani degan savollarga bola olti yoshidan ham javob berishi kerak pul munosabatidan keyin tartib intizom munosabati ya'ni tartibni vaqtida turishni vaqtida ovqat yeyishni vaqtida dars qilishni vaqtida aytgan paytda kerakli odamga qo'ng'iroq qilishni bolangizni tartib dasturiga aylantira olishingiz kerak bilasizmi mana momoqaldiroq bo'ldi momoqaldiroq bo'ladi shu nima kerak o'zi momaqal nima kerak ha e, bir tabiatni injiqligi bo'lsa kerak yoki shu momoqaldiroq bo'lmasa e, yaxshi yomg'ir yog'masa kerak deb o'ylaysiz olimlar tekshirishibdi momoqaldiroq tabiatni e, injiqligi emas ekan momoqaldiroq bo'lganida havoda milliardlab tonna Işlə, ə, azot ishlab azot paydo bo'lar ekan va yerga o'g'it sifatida kiradi bolangizni ham farzandingizni ham hayotida momaqaldiroqqa o'xshagan o'ziga xos o'zini stresslari bo'ladi o'rtog'i bilan urushib qolishi o'qituvchisiga darsni vaqtida o'zi xohlaganday aytolmasligi o'qituvchisini buni tushunmasligi ota onasini buni tushunmasligi farzandingizni ichki dunyosidagi dard u u ko'rsatmaydi faqat ko'rsata olmaydi faqat hali ko'rsata olishni işte bilmaydi faqat uni qanaqa qilib ko'rsatadi uni sizga bo'ysunmaslik qilib o'sha ichki dunyosidagi e, e, yengolmagan azoblarini to'polon qilib ko'rsatadi yoki yig'lab ko'rsatadi yoki yo'q qilmayman deb ko'rsatadi endi kelib kelibchiq hurmatli aziz suhbatdoshim bilasizmi qanchalik farzandlaringizga yaxshilik tilab mana shu audiopostni yozdim buyuk insonlar tug'ilgan o'lkada baraka yaxshilik rivojlanish bo'lar ekan bugungi sizni tabassumingiz farzandingizga qarab uni buyuk inson bo'lishi uchun harakat qilayotganligigiz oilangizni bugungi qanoat buyukligizda sizdan yana bir buyuk qadam so'radim mana shu audiopostni do'stlaringizga ulashing rahmat va oila siz va sizning oilangiz loyihasida psixologigiz Зебенса Ахмедова.